O'ylab qarasam, shu paytgacha kasalliklar borasida efirlarim juda ham kam va videolarim deyarli yo'q ekan. Bugun menga taklif berishdi, iltimos etdi, aynan miya o'pxol kasalligi borasida psixologiya o'rni haqida bizga qisqacha ma'lumot bering. Motivatsiya bering. Chunki biz bilamiz, tanadagi kasallik birinchi navbatda insonni ruhan depressiyaga tushishiga sabab bo'ladi. Men davom etaman. Insonning fikrlarini sog'lomligi, ya'ni insonning immuniteti birinchi uni ruhiyatida, degan tanasida boshlanadi. Haqiqiy immunitet bu insonning fikrlaridagi sog'lomlik darajasiga ko'ra belgilanadi. Misol uchun, kasal bo'lishingiz bilan bo'ldi, vse, men o'laman ekan, bu kasallikning davosi yo'q ekan, men yaxshi bo'lmayapman ekan, men kundan-kunga yomon bo'lyapman, bu kasallikdan chiqib ketish qiyin ekan kabi so'zlar bilan fikrlaringizni sog'lomlik darajasini oshirmas ekansiz, u fikrlaringizdagi tushkunlik energiyasi tanaga ko'chadi va siz tanada har qanday sizni immunitetingizni oshirib beradigan ukol dorilarini, ya'ni tibbiyot tomonidan beriladigan tibbiyotga taklif qiladigan preparatlarni qabul qilmang, siz ko'rasizki, nimagadir yurishingiz xuddi anaqa, juda ham sekindagi, natijalaringiz juda kam ko'rinadi. Bu har qanday kasalliklarda kasalliklarning ildizi insonning fikrlaridan kelib chiqadi. İnşallah Xudo xolasa bundan keyin harakat qilaman. Har bitta kasallik borasida qisqa-qisqa, lekin juda sizga manfaatli, inshaalloh manfaatli, chunki men davom etaman. Inson boshqa insonlarga sabab bo'la oladi. Natijani faqat Alloh beradi. Xo'ch biz 1000 urinib, 1000 chirani videolarni yozsak-da, lekin Alloh sabab qilmagan bo'lsa, hech qanaqangi natijaga chiqish imkoni bo'lmaydi va shu sababli doim videolar yozar ekanman. Har doim Alloh ketaman, Ya Rabbi. Mana shu videoni xatyabida, hech bo'lmaganda shu videoni insonlarga manfaatli qil. Konsultatsiyalarimizga yozila olmayotgan terapiyalarimizda biz bilan psixolog terapiyalarda ishlolmayotgan kurslarimizda, marafonlarimizda ishlash imkoni bo'lmagan hatto bu insonlarga bu manfaatli bo'lsin-da va harakat qiladi inshaalloh xudo xolasa. Demak, bugun men sizlarga qaysi kasallik borasida aytmoqchiman, bu miya o'pxili. Bilasizmi, men davom etaman, subhanallohki, Alloh shu qadar tanamizni mukammal yaratgan, bizni ruhiyatimizdagi, bizni fikrlarimizdagi jarayon tanada aks etadi. Sog'lomligi ham, fikrlardagi tushkunligi ham. Har bitta kasallik o'sha insonning ruhiyatini, holatini aks ettiradi. Miyadagi o'pxil. Demak, bizdagi miya tafakkur nima uchun berilgan? Fikrlar. Fikrlash, anglash, tafakkur qilish, xulosa qilish, analiz qilish, sintez qilish bu aqlga xos xususiyatda. Aqlga xos xususiyat. Demak, miyadagi o'pxil nima degan? O'pxil bilasiz, ma'lum bir o'zini santimetriga, ma'lum bir o'zining nima shakliga ega. Shakliga ega bo'ladi. Aynan mana shu shakl insonning miyasida bo'lganligi, miyadagi nerv hujayralarida ma'lum bir jarayonda o'zi patologiya bor degani, normal hayotda, normal tarzda emas degani. Miya nimaga javob berardi? Fikrlashga. Demak, insonning qaysidir fikri, qaysidir savoli javobsiz qolganligi va bu savol juda ham zarazitil, ya'ni negativ xususiyatga ega bo'lganligi sababli insonni miyasidagi normal faoliyatga o'z ta'sirini ko'rsatyapti degan. Yana ham osonlashtiraman. Ya'ni o'pxildi, mana o'pxildi ma'lum bir shakl bo'ladi. Atyokli holatda, ya'ni ishkan holatda. O'sha demak ma'lum bir fikrni, demak bu joyda miyada nima bo'lardi? Fikr bo'lardi. Demak ma'lum bir fikrni, qanday u fikr? U fikr agar sog'lom fikr bo'lganda ishoning har bitta sog'lom fikr bizda hujayralar aktiv ishlashiga yordam beradi. Ayniqsa zikrlar eslab qoling. Doim aytaman subhanalloh har bitta robbimning kalomi zikrlar bizdagi hujayralarning aktivatsiyasini oshirib beradi. Qaysidir fikrlar sizni umidsizlikka, ishonchsizlikka olib borsa, demak u negativ fikrlar. Shunaqa bir negativ fikrki, insonni o'sha ongida, miyasida hujayralarni normal faoliyatiga ta'sir qilyapti. Va bu yuqori ehtimollikda bu shunaqangi bir savol ki vaqtida javob olinmagan va u kengayib ketyapti. Kengayib, rashirat qilib, kengayib, insonni sog'ligida juda bir katta sezilarli holatda o'zini ta'sirini o'tkazyapti degan. Demak, nima bilan ishlash kerak bo'ladi? O'sha ildizni topib, ya'ni qaysi fikr o'pxilni itarvordi rivojlanishiga, boshlang'ich nuqta nima? Ildiz nima? Qaysi joydan keldi? O'shani topish kerak bo'ladi. Men demayapman, o'pxilda faqat psixolog bilan ishlang. Men davom etaman. O'pxil onkologik kasalliklarda ishlash kerak. Psixolog yoki psixoterapevt, onkolog, dietolog, inson yeganiga, ichganiga,
o'ylayotgan fikrlariga, qabul qiladigan meditsinski preparatlariga va eng muhimi bu ustidagi mutaxassis bilan, ya'ni onkologik onkolog bilan birga ishlaganda, u natija tezlashadi. Chunki uchta tomonidan konsulium vaziyatni boshqa nazorat ostiga olishlik va mijozning holati borasida qarorlarni tez berishlik vaziyatni tezlashtiradi. Mana bu joyda fikrlaringizni men bo'ldi, всё o'key, men onkologik kasalliklar bilan kasallandim, men tuzalmayman ekan, men o'laman ekan degan fikrda tursangizda, lekin bu tarafdan lichingni olursiz, davolanursiz. Ishoning, xuddi o'zingiz bilan o'zingiz kurashayotganga o'xshaysiz. Bu joydan axborot o'lishga, astag'firulloh asrasi, ya'ni yoki de yomon bo'lishga, yoki de umidsizlikka, bu tomondan axborot yaxshi bo'lish, ikkalasi bir-biri bilan kurashadi. Qarabsizki, natijangiz orqaga surilaveradi, surilaveradi. Aytasiz, nimaga? Nimaga men shuncha lichingni qildim, shuncha harakat qildim, tuzalmayapman? Chunki mana bu joyda fikr juda teskarisi berilyapti. Tuzalishga emas, aksiga, umidsizlikka, ishonchsizlikka, yashamaslikka berilyapti. Demak, taniga yordamchi vositalar berish bilan birga fikrlarni ham to'g'rilash kerak bo'ladi. Inshaalloh, Robbim har bitta bizni harakatimizni natijasini biz xohlagandan-da go'zal beradi. Avvalo, Robbim haqida gumonlarimiz to'g'ri qilib, inshaalloh, Robbim menga shifo beradi. Taqdirimiz yozgan Alloh inshaalloh taqdiri o'zida o'zgartira oladigan chiroyli Alloh Robbim haqida gumonimiz to'g'rilab birinchi harakatni fikrlarni to'g'rilashdan boshlash kerak va parallelni ishlash kerak bo'lgan mutaxassislarga o'z o'rnida joyida murojaat qilishlik inshaalloh vaziyatni o'zgartirishga sababchi bo'la oladi. O'z ehtiyot qiling, Allohga amonat bo'ling. Unutmang, insonning fikrlari moddiy ahamiyatga aylanguncha vaqt ketadi, lekin ular bor. Ya'ni sizning fikrlaringiz ma'lum bir chastotaga, quvvatga, energiyaga va moddiylashish quvvatiga ega. Har bitta fikr o'ylashdan e'tiborli bo'ling. U real hayotga ko'chish imkoni turibdi. Real hayotga ko'chish ham, real hayotga ko'chmaslik ham bu sizning o'sha fikrni quvvat bilan ta'minlashingizga bog'liq bo'ladi. O'z ehtiyot qiling. Xudo xolisi inshaalloh bu videolarimiz davom etadi va har gal sizga ma'lum bir kasalliklar borasida video qilib turishga harakat qilaman.